sergeli tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida joriy yilning 1 mart kuni tonggi 3:00 lar atrofida 28 yoshli shaxsning yonidan 8 ta o'tkir hidli oq rangli qizil o'ramga o'ralgan narkotik modda topildi guvohlar yordamida topilgan vositalar rasmiylashtirib olindi danielni so'zlariga qaraganda bu moddalarni u telegram ijtimoiy tarmog'i orqali olgan

tarqatayotgan vaqtimda qo'lga olindim sergeli tumani daryo bo'yi ko'chasida o'n bir joyga zakladka yo'li bilan yashirib qo'yilgan giyohvand modda vositalari tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan aniqlanib rasmiylashtirib olindi toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi tomonidan o'tkazilgan tekshiruv xulosasiga ko'ra danieldan rasmiylashtirib olingan ushbu moddalar sintetik narkotik apvp pvp ekanligi tasdig'ini topdi mazkur holat yuzasidan jinoyat kodeksining ikki moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atigandniel ismli shaxsga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi tanlanib hozirgi vaqtda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda hurmatli fuqarolar turli aldov usullari bilan ish taklif qilayotgan shaxslar yoki internet tarmoqlaridagi xabarlarga ishonmang oson pul topishni maqsad qilib oxir oqibat panjara ortida o'zingizga joy topasiz eslatib o'tamiz qonunga binoan bu turdagi jinoyatni sodir etganlik uchun jinoyatchi 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilinadi